الله الماسود حدث لا أردن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكلم كميكي بر باندجا برغام قايغومي يتسى شند دو اقسم انا بدوانا اللهم اني عبدك ابن عبدك ابن امتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك اسالك اللهم بكل اسم من هو لك سميت به نفسك او علمته احدا من خلقك او انزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهب همي إلا أذهب الله عز وجل همه وحزنه وأبدله مكانه فرحا دو معنى سشكي. اللهم من سن بندين من ديس أنا ya'ni qulingni bolasiman cho'ringni bolasiman deb yalinilyaptida ya'ni erkak ayolda sen yaratgan bir maxluqni bolasiman men deganida bu peshonam seni qo'lingda ya'ni sen meni boshqaruvchimsan hukming menga ijro bo'luvchi qazoi qadaring menga odil sendan men ollohim o'zingni ismlaring bilan so'rayman o'zingni nomlagan ismlaring bilan yoki biror bir bandangga ta'lim bergan ismlaring bilan so'rayman yoki bir kitobingda tushirgan ismlaring bilan yoki g'ayb huzurida o'z huzuringda asrab qo'ygan ismlaring bilan so'rayman hamma ismi kirib ketyaptida demak buni odamzod bilgani bor bilmagani hammasi sen qur'onil azimni qalbimni quvonchi qilgin endi shu joyini qarang mana qur'onil azimni qalbim bahori qilgin deganligi bilan odam qur'onil azim uni o'zi qalbini bahori bo'lgan bo'lishi kerakmi shunga harakat qilish kerakmi ya'ni ya'niqur'oni azm qanday qilib odamni qalbini bahori bo'ladi uni uyga gullatib osib qo'yish bilanmi yo'q o'qiydi odam tafsir bilan tanishadi uni mana nima deyapti olloh menga deydi ana shunda qur'on qalbizni bahori bo'ladida qalbizni bahori degani ya'ni tafsirlarni eshitsangiz ko'ngligiz yayraydi ana shu qalbni bahori degani va ko'nglimni nuri qilgin qur'onni ya'ni va huznimni aritaydigan g'amimni ketkazadigan narsa qilgin endi ko'ryapsizmi vasila qilgandan ham keyin yuqorida qancha narsalar vasila qilindiyu allohni ismi azamlari ismlari o'shandan keyin ham birdaniga maqsadingizni so'rashga o'tib ketmang chunki u maqsadi sizga yaxshi bo'lsa ham undanda kerak narsa bor hozir sizga uki qur'on agarda qur'on sizni qalbiz quvonchiga aylansa boshqa narsalar o'z o'zidan hosil bo'la boshlaydi sizga boshqa muammolar o'z o'zidan yechila boshlaydi shuning uchun ham birinchi duoingiz yani ana shunaqa bo'lsin qur'onni qalbim bahori qilgin ko'nglimni nuri qilgin mahzunligimni artadigan g'amimni ketkazadigan narsa qilgin mana buni ishonmasangiz sinab ko'ring xususan qur'onni ma'nolarini tushunadigan odam bo'lsangiz qamoqlarda yotganda odamni eng qo'rqitgan narsasi shu qo'lingizdan shu muzhafni olib qo'ymasa deysiz qo'lingizdan muzxafni olib qo'ymasa deysiz chunki eng odamni diliga ba malham bo'ladigan narsa qur'on xususan ma'nosini tushunsangiz uni shundoq o'qiysiz qamoq esigizdan chiqib ketadi hatto hozir <laughs> mana shu vabo tarqadi mana hamma karantinda o'tiribdi ana shu paytda insonni haqiqati ko'rinadi <laughs> ya'ni inson olloh bilan muomalaga yarash yaramasligi shu paytgacha odam masalan ish bilan yurgan ko'cha kuyda yurgan boshqa bo'lgan ha ibodatga vaqt yo'qligini bahona qilgan to'g'rimi hozir endi odam uyda qamalib yotdi <laughs> hamma mana hamma uyda qamalib yotdi <laughs> inson olloh bilan zerikmay yayrab qur'on bilan masalan zerikmay yayrab yashay oladimi yo'qmi ana shunda haqiqat odamlara ko'rinadi hozir agar olloh bilan mana shunday vaqtda masalan qarasangiz yayrab yashashlikdan zerikib ketayotgan bo'lsangiz sizda endi boshqa vaqtlar haligi aytgan gaplaringiz bahona bo'lgan vaqt yo'q e, e, ilm o'qishga ish ko'p degan narsalar inson olloh bilan ya'ni hech qachon zerikmaydi u narsada u yani hech qachon siqilib qolmaydi doim odam ya'ni ollohdan bunaqa paytda qalbi yayrab turadi ochilib turadi mana shuni aytganlar agar ana shu duoni qilsa olloh hazi undan g'amini ketkizadi mahzunligini ketkizadi uning mahzunligi o'rniga shodlikni beradi garchi haligi g'amni ichida o'tirgan bo'lsangiz ham bu dunyoni jannati deyiladi ana shu olloh bilan ya'ni hamma g'amlarni artib o'tirish ibn rahimulloh aytganlarda dunyoda jannat bor kim unga kirmasa oxiratdagisiga kirmaydi u dunyodagi jannat bu dunyodagi mana shu alloh bilan yashash jannati shunda odamlar aytgan yo rasululloh o'rganib olmaylikmi bu duoni biz shunda rasululloh h to'g'ri o'rganinglarda deganlar eshitgan har qanday mo'minga uni o'rganishligi lozim deganlar hamma mo'min eshitdimi ha zo'r duo ekan deb ketavermaydi buni yozish kerak yodlash kerak alhamdulillah hozirgi kunda oson bu narsa duo kitoblaridi hammasida bor mana manas muslim deysizmi musulmonlar qo'rg'oni kitobchasi shunga o'xshagan hamma duo kitoblariga qarasangiz bu duoni topasiz ya'ni internetlar hozirgi kunda oson bo'lib ketdi duoni shunday birinchi harfini yozsangiz qolganini chiqarib beradi u allohi inni abduk degan joyini yozing o'zi davomi chiqib keladi duoni hamma narsa oson bugungi kunda ya'ni eshitgan mo'min uni ta'lim olib olishligi kerak